Hurmatli подписчик lar. Ko'p kishi yozibdi, eringiz qani, eringiz bilan yashayapsizmi o'zi deb. Man erim bilan ajrashdim. Nima bo'ldi? Kamila Lola ajrashibdi dadasi. Tavba qildim, nima ekan deyman. Kim edi u? Meni sevimli blogerim-ku bu. Ha, bekor bo'pti-da. Like bos, подписка qiyin. Voy, mana 10 marta like bosaman Lola. Voy jonkalarim, qo'chqorlarim, ajrashgandan keyin uyga gullar to'lib ketdi. Ajrashib to'g'ri qilgan ekanman, по-моему. Xotin. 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 Papam. Ko'k piyoz bilan петрушка olib keling, чеснок qo'shib salat. Voy, nari qarab gapiring, og'zingizdan чеснок hidi keladi bir. Tishingizni yuving. Odamlar ajrashib gul olyapti. Bu esa menga ko'k piyoz ko'tarib kelgan. Shukur qil, menga qara. Nimangizga shukur qilaman? Ha? Trikoyingizni ko'ti yamoqku. Qizlar ajrashgandan keyin shunaqa aksion bomba bo'lib ketdi. Ana ho'kiz bilan yashaganimda 3 ta ko'raydi istoriyamni. Hozircha 30 ta odam ko'rib o'tdi. Это вообще нереально. Men ham ajrashsammikan a? Bu bilan yashayversam, aktivim tugul, ahvatim ham ko'tarilmaydi. Uy, Tabriklasanglar bo'ladi. Ajrashganimdan keyin o'zimni shaxsiy mashinamni oldim. Xotin. Popolarimni yuvmabsiz-ku. Nima deyapman? Порошок yo'q-ku. Mana bavi порошок olib kelganman-ku. Nima qiladi u? Bu oq kiyimlarni oqartiradi, dog'larni ketqizadi, allergiya chaqirmaydi. 100% Germaniya xomashiyosida qilingan xotin, hamma hozir reklama qilyapti-ku. Abduni qara buni xunukligini. O'zingiz yuving, tushundingizmi? Men ajrashaman siz bilan, yashamayman. Nimaga? Ana, ajrashgan qizlar mazza qilib yuribdi. Gullar oladi, mashinalar oladi, mana bunaqa karusellarda uchadi, ko'k suvlarda cho'miladi. Ajrashamiz. Ey! Nimadir Lola, kim eding Lola? Kamil Lolo. Ana blogermi, ana yeridan ajrashgan? Ha, endi qo'yaverasiz. Sani videolaring deb men xotinim bilan ajrashdim. Sen ana gullar olib, mashinalar olib yurarding-ku, nima qilyapsan bu yoqda? Hammasi yolg'on, shuni yurasizmi? Показуха uchun edi u. Dadasi! Ya tavba qildim. Nima qilyapsiz siz bu yoqda? A siz ana ko'm-ko'k suvlarda cho'milmoqchi edingiz, karusellarda uchmoqchi edingiz, nima qilyapsiz? Men mana Lologa ishonib aldanib qoldim-da. Men sizni shunday yaxshi ko'raman, og'zingiz tutab ketsa ham yaxshi ko'raveraman. Yirtiq ishtonlaringizni ham yaxshi ko'raman, katta kallangizni ham yaxshi ko'raman. Yarashaylik. Bizni sevgimiz boshqacha.